Sizimsizlar. Xush kelibsizlar Qirg'izistonga. Rahmat. Bu joy 1 kvadrat metr taxminan necha pullarga aylanadi agar O'zbekistonda bo'lsa? O'zbekistonda hamma joyda ish qilganmiz. Shu Qoraqalpog'istonmi, Surxondaryomi bu yer? Sizlar kelgan birinchi proyektni siz tuzib chiqasizlar, to'g'rimi? Bu to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi? Tuzib chiqiladi, to'g'ri kelgandan keyin boshlanar ekan. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Qirg'iziston O'sh shahriga yetib kelganmiz. Azizlar, o'zimizni Andijonli ustakalarimiz mana shu yerga bilasizlar, konteyner materiali juda ham mashhur bo'ldi. Uje mana Qirg'izistonda ham juda trend bo'layotgan. Mana shu konteyner materialidan ustunsiz holatda uzunligini 60 metrli joyga tomni yopib berishibdi. Mana shu tunkalari bilan birgalikda ko'rib turgan bo'lsangizlar, kraskalarini ham kak yangi profil singari qilib qo'yishgan. Lekin bu konteyner materialda mana shu holati profilda anchagina mustahkam. Nima sababdan mustahkamligini video davomida sizlarga aytib o'tamiz. Agar aniq O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston bo'ylab ham xizmat ko'rsatish oladi. Mana Qirg'izistonda uje arenalar, shunaqa tom navetlarda chotki qilib bitkazib berish oladi. Videoda oxirgacha tomosha qilsanglar, barcha ma'lumotlarni aytib bo'lgandan keyin telefon raqamlarini qoldiramiz. Ustakam sizlarga xudo xohlasa chiroyli holatda xizmat ko'rsatishadi. Azizlar, sizlarga mana shu yerda bitkizgan Asqar aka ustakadan ma'lumotlar olib o'tamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshi keldinglarmi? Sizlarsizlar. Xush kelibsizlar Qirg'izistonga. Rahmat. Ko'p videolarda Qirg'izistonda ish qilamiz, Qirg'izistonda ham ish qilganmiz deylardi, lekin ko'rsatilmagan. Mana hozir o'tdik, spesialni mana vaqtlarimizni so'rlab, bu joy sizlar bitkizib bergansizlar. Nechiga-nechiga joy bo'lgan? 60 metrga, ya'ni 20 metrga ustunsiz yopib berganmiz mana. Ustuni yo'q hozir. Ustuni yo'q umuman. Qarang, har doim misol video chiqarganimizda bozorda profilidan nima afzalligi bor degan savol berishadi yana. Men har doimida aytaman, bozorda profilidan birinchi o'rinda pulida farq qiladi. Keyin misol uchun ko'pchilik e'tibor bermaydigan narsa, misol uchun bozorda ugonli profilidan profillari 3 metr, 2 metrga firmani orasini qo'yishadi. Ha, biznikini bo'ladigan bo'lsa 1,5 metr firmani orasi. Keyin misol uchun mana ko'rish mumkin, mana firmani ko'rish mumkin. Mayda qovurg'a ko'p. Mayda qovurg'a bo'lgan sari o'z baquvvatligi oshadi. Buni prorab akalarimiz ham, usta akalarimiz ham shuni ichida yurgan akalar biladi. Misol uchun ham misol uchun mayda qovurg'alik ko'pligini evaziga baquvvat, keyin firmani orasi tor. Firmani orasi torligi ham bozor profil ugonligidan bemalol raqobat qilaveradi, keyin baquvvatligi ham bozor profildan baquvvat bo'laveradi. Keyin aka, endi hamma mahsulot sifati bo'lishi mumkin, lekin uni qilgan ustaga ham bog'ladi. Masalan, ming zo'r mahsulot bo'lsa ham usta agar yaxshi qilmagan bo'lsa, baribir o'ntalaysiz-da. To'g'ri. Birinchi o'rinda mahsulot, keyingi o'rinda baribir ustani mahorati. Biz o'zimiz gapingizni oldim. Biz o'zimiz yosh bo'lsak ham juda yosh katta ustalarni ishlatamiz. Eng kamida shu soha bilan 20 yildan beri ishlagan katta katta ustalarni nima qilamiz? Ishimizni sifatiga, baquvvatligiga, qor ko'tarishiga, loy, shuni ham shuni o'rtasiga bemalol loy bossa bo'laveradi. Sizlar kelgan birinchi proyektni siz tuzib chiqasizlar, to'g'rimi? Bu to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi? Tuzib chiqiladi, to'g'ri kelgandan keyin boshlanar ekan. Keyin hozir buni ustun sizyapsiz. Metta qanaqa ustun qo'yib qo'yilgan? Bu yerga o'zi ustunsiz bo'lgan, o'zi aslida uydagasi endi ichiga nimanidir narsalar qilib peregorodka hisobida bu. Bu ustun hisobida emas. Mana buni ko'rish mumkin, bemalol 20 metrda ustunsiz turibdi. Buni tunikasini ham yopib berganmisizlar shuni? Tunikasini ham yopib berganmiz. Keyin bu kraskalangan ekan, qarang. Kraska qilingan, ha. Kraskasini ham birato'la qilib berib kelaverasizlarmi? Kraskasini ham kelishsa qilib beraveramiz. Mana stogalarni mana ko'rsa bo'laveradi. Sokalarni ham o'zini ugonlikdan ishlatmaymiz. Ha, profildan ishlatganmiz. To'rttali qilib ishlatganmiz. U вообще ham baquvvat narsa bo'ladi bu. Keyin Asqar aka, bu konteyner profilidan yana nimalarni qilsa bo'ladi? Arena ham qilsa bo'ladimi? Arenalarda qilsa bo'ladi. Katta katta zavodlarni ustini qilsa bo'ladi. Xudo xohlasa keyingi ishlarimizni endi xudo xohlasa birga ishlaymiz. Shu 100 metrga, endi 60 metr bo'lgan joylarda katta katta zavodlarni ustini yopganmiz. Bemalol xudo xohlasa ishimizga javob, unali ko'ngil to'q qilib dokumentalni bo'ladi. Dokumentalni qilinaveradi. Chereza tariz o'tkazaveramiz. Ham yo'q, haligi standartlarga javob berar ekan. Endi gap so'zmaylikda, bu joy 1 kvadrat metr taxminan necha pullarga aylanadi agar O'zbekistonda bo'lsa? O'zbekistonda bo'ladigan bo'lsa 180 ming so'mdan 220 ming so'mgacha shu stoykasi-yu fermasi ustida temir reka, ustiga ham temir reka. Ashinga ham e'tibor berishini so'raymiz. Har 60 santimetrga fermani totamiz. Ham 1,5 metrga fermani orasini qo'yamiz. 180 ming so'mdan bu yog'i 220 ming so'mga ketaveradi. Agar Qirg'iziston hududida bo'ladigan bo'lsa, rasta mushkasiga qo'shilib qoladi ozgina. Misol uchun 200 ming so'mdan 260 ming, 270 ming so'mgacha bo'ladi.
uyam holatiga qarab to'g'rimi qanchalik ko'p narsa qo'ydirishga bog'liq. Bunda misol bundan ham mustahkam qilib bera olasizlar. Bundan ham 10 barobar mustahkam qilib beramiz. O'zi xudo xolasa mustahkam buni agar uydagisini zagazga qarab turib bunga 10 barobar mustahkam qilib bera olamiz xudo xolasa. Holatiga qarab. Kema usullarni o'rniga boshqa o'zini katta-katta usullar bor-ku, kantinerda. Uni ham qo'yib bera olamiz. Qo'yib beradi. Endi siz zagazga qarab, keyin uylarni tomlarini nechi? Men ko'rganman uylar tomlarini ham qilinadi. Uylarni tomlarini ham qilaveramiz, xudo xolasa. Uylar tomini ancha bundan ko'ra jo'n tushadi. Chunki stoyasi bo'lmaydi, xorisi bo'lmaydi. Fermani ham misol uchun bunaqa tay ikkitaligi bo'lmaydi. Bemalol shuni qildiradigan bo'lsa. Shunaqa. Endi yana yangi eng yoqqan tomlardan bittasi, bitta odam bilan ishlaysiz. Buni tomingiz yopadi. Tunkasini ham qatirib berishadi, kraskasini ham xullas. Bitta odam bilan ishlab bitadi, ham tez bo'ladi. Ham mustahkam bo'ladi azizlar. Shunaqa. Biz endi xudo xolasa mana shu Qirg'iziston sizlarga ko'rsatish uchun kelganmiz. Boshqa qilgan ishlarini ham sizlarga video davomida qo'yib qo'yamiz. O'zbekistonda hamma joyda ish qilganmiz. O'zbekistonda hamma joyda ish qilganmiz. Shu Qoraqalpog'istonmi, Surxondaryomi bu yog'i, qayerda qilgan ishingizni ko'rsat desa, olib borib turib bemalol ko'rsataveramiz xudo xolasa. Shunaqa azizlar, hali u tomonlardan ham borganimizda sizlarga qilgan ishlarini ko'rsatib o'tamiz. Telefon raqamlar ekranda. Albatta sizlar usta tanlashda adashmanglar.